Assalomu alaykum. Hurmatli oltiariqliklar, hurmatli o'zbekistonliklar. Mana shu olmani ko'rib niyat qilgan edim. Doim oyog'imni tagini ko'ratdi. O'shanga sizlarga ilindim. Tak, hozir. Mana shunaqa qilib taralar ekan, intensiv. Tagi M19. Hop, mana shunday qilib taralganda bu 10 sotigidan 16 tonna ekan sentneri. Bu ertagi olmamiz 10-15 iyunda pishadi. Xonposhsho ertagisi. Mana tepasini uzum qilinadi. Tepasi uzum bo'ladi. Bizi iqlimga bu ozgina, bizda buni mevasi ko'p, bagi kamligi uchun o'zini quyoshdan nima qilolmas ekan, keyin tentimizdan ham ortiqcha o'tib ketib qolyapti. Uzumni tagida bu bozorda mana Fuji kechgina 25 ming sotyapti O'zbekistonnikini, Yevropanikini 35 ming sotyapti. Xudo xolasa mana shu uzumni tagida Yevropani olmasi bo'lib yaltirab zo'r bo'ldi. Mana tepasini uzum qilinadi, 3,5 metr tok qilinsa, kishmish qilinsa, ikkita xomtek, ikkita dori bilan pishadi. Kishmishni qorayganda bandini pachaqlab qo'yiladi, soyaki mayiz bo'laveradi. Keyin olmani gabaritini kattalashtirib olish uchun xomtek qilmay turamiz. Kattalashtirib olganimizdan keyin bitta xomtek qilamiz. Rang beradi. Mana u Amerika semiryankasi. Amerika semiryankasi. Buni mana shu bo'yiga bermaslik kerak ekan. Bo'yiga bersangiz bu hosildan qolar ekan, sentner kam bo'lar ekan. Buni pastga tarash kerak ekan. Shu yonboshga qilib, mana shu holatda sim totib, mana tepasi uzum. Endi men buni adashib, ukamizni nimasi bilan kesib qo'yganman. Mana shu yerdan keyin kesganman. Buni meva shoxini ogizdirib qo'ygan bilmay, keyin men kesganman. Endi mana mevalar. Bu to'lib qoladi archa bo'lib. Kesganimiz hisobiga har xil meva ushadi. Mana hozir bittasi olmamizni pastdan emascha balandroq kesib qo'yganman. Xudo xolasa hamma olma mana shu olmaga o'xshab mana oqarib archa. Hurmatli yurtdoshlar, mana olmani qarang. Mana taralgan mana. Tasviriy san'at. Bittasidan ikkita banan korobka yegani ichib-ichadigan. Bu degani 40 kilo. 10 sotigidan 16 tonna. Mevani qarang, tepaga chiqar. Endi buni ekilgandan keyin buni kesib bo'lmas ekan. Buni mana bitta ham ko'rsatib o'tib ketay. Buni kesib qo'yganman keyin mana shu yerdan hammasini kesganman. Endi buni o'zi kesilmas ekan. Ekildi, gulladi, to'kib yubordi, kelasi yili mana yonboshga sim totib, mana shu nokka o'xshab sim totib baylanar ekan. Bo'ldi. Bu mevaga o'tar ekan. Bu shox chiqdi, bu meva qildi. Buni ham tarashga, shunday qilib taralib ketilaverar ekan. Bu degani 2-yiliga уже meva qildi degani. Mana nokimizni ham shunaqa qilib qo'yganmiz. Atirgullar orasida. Tepani kishmish. Tepadan tent bo'lyapti, ham mayiz qilib olyapmiz. Ham tent. Tentlar simmetrichni kvadratlik uchun quyosh o'tkazib boryapti. Shuni har xil bag holatida har xil figura qilinsa, quyoshning nurini charchib yuborilsa kerak. Lekin mana shu uzumni tagida bu Yevropani olmasidaqa yaltirab binafsharang hidi bor. Nihoyatda chiroyli bo'ldi. Mana birodarlar, havas qilganman. Mana sizlar ham havas qilib bog' yaratinglar. Mana tayyor andaza. Salomat bo'linglar.